Andijon viloyati Baliqchi tumani tibbiyot birlashmasining tug'ruq kompleksida 28-noyabr kuni 36 yoshli ayol tug'ruq paytida olamdan o'tdi. Ayol qornidagi homilasi ham nobud bo'ldi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Ona va bola nima sababdan o'lgani ma'lum emas. Baliqchi tumani tibbiyot birlashmasining ozodlik suhbatlashgan xodimi ekspertiza natijalari chiqmagunicha o'lim sababi haqida hech narsa ayta olmasligini aytdi. Endi ekspertizaga ketdi. Ekspertiza xulosalari kutilib keyin xulosa beriladi. Marhumning yaqinlari esa fojiada tug'ruqxona vrachlarini ayblashmoqda. 36 yoshli ayol qornidagi 3-chi farzandini tug'ish uchun Baliqchi tumani tibbiyot birlashmasi tug'ruq kompleksi yotganidan bir kun o'tib 28-noyabr kuni olamdan o'tdi. Marhumning ozodlik bilan suhbatlashgan marhumning yaqinlari tamagir vrachlarining beparvorligi bois oila nobud bo'ldi deb iddao qildi. Anchadan beri qornida og'rig'i bor edi, shikoyat qilar edi, qishloq vrachlik punktidagilar vaqtida e'tibor berishmadi. Hozir pul bermasangiz qarashmaydi vrachlar. 4 kun avval ahvoli yomonlashgach tuman tibbiyot birlashmasiga ham bordi, lekin ginekologiya bo'limi qabul qilmadi. Oxiri yotadigan holat bo'lib qolganidan keyin 2 kun oldin qabul qilishdi, lekin kech bo'lib bo'lgan edi, dedi marhumning ismi aytilishini istamagan qarindoshi. Baliqchi tumani tibbiyot birlashmasi shifokorlari esa bu iddioni rad qilishmoqda. Ayolda hech qanaqa patologiyasi bo'lmagan, ayol yaxshi bo'lgan. Yuragidan taxmin qilyapti, infarkt miokarda deyilyapti. Endi ko'riladi, aytiladi, patanatomiyaga berdi-ku. Endi bolani o'limichi? Ona o'lgandan keyin bola ichida o'ladi-da. Tug'ruq paytida ayolda patologik muammo bo'lmagan, dedi shifokor. Ozodlik ona va bola o'limi yuzasidan izoh olish uchun Baliqchi tumani sog'liqni saqlash bo'limi rahbari bilan ham bog'lanishga urindi, lekin u majlisda ekanini aytib, ozodlikka izoh bera olmasligini aytdi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, mamlakatda shu yilning o'zida onalar o'limi bilan bog'liq 59 ta, bolalar o'limi bilan bog'liq esa 2706 ta holat qayd etilgan. Save the Children tashkiloti hisobotida O'zbekistonda har 1000 bolaning 5 tasi tug'ilganidan sal o'tmay olamdan o'tishi aytiladi.